chiroyli kiyim olib o'xshatib ko'chada tursa-yu, bunday cho'ntakka qo'lni tiqsa poychadan chiqadi. Cho'ntak teshik, hemir yo'q. Olib tachilik ko'rsang, to'rtta zo'ti bor deb o'ylaysiz. Yoshlikda savobni ham bosing, pulni ham bosib oling. Yoshlikda shu narsaga sarf. Ertaga 2 rakat namozni zo'rga o'qiydigan paytimiz keladi. Qatta biz nafil namozlarni qo'shib o'qiyamiz. Hozir o'qib olish kerak. Ertaga kerak bo'lsa pulni nech pullik bu pulni ko'rolmaydigan paytimiz keladi. Hatto unda biznes qila olamiz. Ko'chaga chiqyapti, nima chiqqanimiz ham esimizdan chiqarib qo'yadigan payt keladi. Hatto unda biznes qilamiz. Bugun biznes qiling. Bugun ishingizni, tijoratingizni, biznesingizni yo'lga qo'yib qo'ying bolalar. Bir-birlaringizga shu nasihat qilin, oshna. Noto'g'ri tushunmagin. Doim bekor yurasan. Sen dadang topayotgan pulga ishonmagin. Dadamizni, onamizni bizga bog'lab bermagan. Hunar olgan oshna.